zamonaviy qullik matbuotda tez tez tilga olinadigan mavzulardan o'tgan yili hindiston politsiyasi dehlidagi fohishaxonalarda qullikda saqlangan oltmish ayolni ozod qildi shuningdek rasmiylarga ko'ra bu o'lkada millionlab bolalar majburiy mehnatga jalb etilgan iyun oyida esa politsiya meksikada pomidor fermasida majburan ishlatilgan yuzlab ishchilarni ozod qildi o'tgan oy los anjelesda taylandlik mehnat muhojirlari huquqlari poymol etilganiga oid delmonte sud ishi nihoyasiga yetdi ajidelmonte kompaniyasi tomonidan gavayidagi firmalarda ishga yollangan tailandlik bir yuz ellik ishchidan biri edi uzoq vaqt mehnat haqi olmasdan ishlagan u kabi yuzlab muhojirlarga Del Monte kompaniyasi 1 million dollardan ortiq haq to'lashga rozi bo'ldi amerikaga kelish uchun qarz olib vositachilarga o'n ming dollar to'lagan Chayajit uchun bu yaxshi xabar tushkunlikka tushgan edim chunki tailandda olgan qarzimni qanday to'lashni bilmayotgan edim deydi u Del Monte ishida ishchilar huquqini himoya qilgan huquqshunos anna parkning aytishicha ko'rilgan choralar majburiy mehnatga chek qo'yish borasida obama ma'muriyati olib borayotgan keng harakatning bir qismidir Ba'zi odamlar o'z joylaridan qochishga harakat qilayotgani haqida eshitasiz ishxonalardagi ayirmachilikka oid odatiy ishlarda bu hol kamdan kam ko'zga tashlanadi deydi u indoneziyalik <imitation> imo matul kaliforniyada uy xizmatkori sifatida uch yil majburan ishlatilgan aqshga kelishni kim <imitation> istamaydi ular menga oyiga bir yuz ellik dollar va bir kun dam olish va'da qilishdi viza pasport va samolyot bileti uchun hech narsa to'lamasligimni aytishdi deydi u aksincha u haftasiga yetti kun to'xtovsiz ishlagan tahqirlangan va mehnat uchun haq to'lanmagan nihoyat qo'shnim yordami bilan ozodlikka chiqdim deydi u bu qanday sodir bo'lganini va qanday qochib chiqqanimni haligacha eslayman dedi Imomatul. u hozir qulchilik va odam savdosiga chek qo'yish koalitsiyasi nomli nodavlat notijorat tashkilotida ishlayapti katerina chen Washingtondagi barcha insonlar birgalikda nomli nodavlat na tashkilotda faoliyat yuritadi hukumat bilan hamkorlikda ishlaydigan bu guruh aholiga muammo ko'lamini tushuntirish hamda qurbonlarga ko'mak ko'rsatish dasturlarini olib boradi. boradimajburiy that... mehnat qurboni bo'lganlar uchun eng muhim bo'lgan dastlabki yordam bu ularni xavfsiz turar joy huquqiy yordam hamda ruhiy va tibbiy xizmatlar bilan ta'minlashdir deydi chen uning aytishicha odam savdosi bilan shug'ullanuvchi global tarmoqlar mavjud ularni fosh etish va jazoga tortishda huquq tartibot organlari hukumatlar hamda ijtimoiy agentliklar hamkorlikda ishlashi kerak behzod muhammadiy amerika ovozi uchun